Allohim, men o'zimdan uyalaman. Men qilgan gunohlarimni eslashga ham uyalaman. Ammo sen hech narsani unutmagansan. Men namozni unutdim, kechiktirdim, shoshildim va ba'zida tark qildim. Men qulog'im bilan g'iybat eshitdim, jim qoldim, to'xtatmadim, til bilan sherik bo'ldim. Men ojiz bandalarga qarshi qo'pollik qildim, mag'rur bo'ldim. Men g'iybat qildim, Allohim. Ba'zida kulib, ba'zida jiddiy, ba'zida oddiy suhbat deb o'ylab, biror kishining yo'qligidan foydalanib hurmatini yerga urdim. Men yolg'on gapirdim. Haqqi bor joyda haqsizlik qildim. Qasamlarim yolg'onga aralashdi. O'zimni oqlash uchun boshqasini qoraladim. Allohim, men har kuni gunoh qildim. Ba'zan bilib, ba'zida bexabar. Ba'zan yuragim og'rib qildi. Ba'zan qiyg'os kulib. Ey mehribon Robbim, endi yetar. Yetar jinoyatlarim, yetar qilmishlarim. Allohim, men kechirim so'rayman. A'zolarim.